Hammaga salom, hurmatli obunachilar, sog' salomat yuribmisizlar? Bunda yana Samarqand Kattaqo'rg'on degan yerda bir hovli joyini boshladik. 4 kun bo'ldi kelganimizda, уже кладка ni boshlab berdik, сразу bitirib, undan keyin tashlayottirman videosini. Bugun, xudo xohlasa, angloblik granitini ekkab, обрисовка boshlaymiz. Bir dona qozon bo'ladi. So'nggisi gaz plita, so'ng мойка. Angola bilan granitini olib ketamiz, so'ng ustilari, nelari, fartuklari kafel bo'ladi. Pastlar ham, ichlarini ko'ramiz, bir bilan kafellatamiz, xudo xohlasa, ichlarini. Ko'chalar Angola bilan bo'ladi. Mangallar nelar keldi уже. Ha. Qozonni 30 kilolik oldik, bu yerni bozoridan oldik. Qozonni bundan yine. Qozon. Mangal inşallah yine. Urganchdan oldirdik mana mangalni. Tortmali. Chulchadan. Shu yerda yana bo'ladi, xudo xohlasa. Şimdi bog'ini yonboshida shunday tuzatdi, bu yerda topchanlarni qo'yib beradi, topchanlarni. Bu yerda topchanlarni qo'yib, shunday choylarni yeyib, choylarni ichib, shashliklarni piri-biridan yerab tuzatdilar. Surini qo'yib. Obuna bo'lmanlar, obuna bo'lib, layklarni bosib boshlab beringlar. Xudo xohlasa, qarshi обрисовка yarim bonda bir tashlab beraman video. До конца bitganda уже shashliklarni, baliqlarni ko'rgan bir videosini tashlab beraman. Полный bitdi mana, xudo xohlasa. Tutunlarni torttirib, mo'rlarni qo'yib, hammasini taxlab ko'rib boraveringlar.